Assalomu alaykum. Ko'pchilik qizlar analitikamni yozib so'rashgan savolga bugun javob beraman. Kiprigizni qayerda qildirasiz deb, men checklistda qildiraman. Dilobar opamlarga ularning profillarini hozir atmetka qilib qoldiraman. Qizlar juda ham ko'pchilik so'rab yozib. Aynan shuni anchadan beri shu savollarga javob berolmayotgandim. Hozir profillarni atmetka qilib qoldiraman. Mana yetib borsanglar, obyektivni sizlarga yaxshiroq skidkalar qilib beraman. Haliyam syomkadamiz. Ali janoblari. Bandli. Mazami sizlarga. Tinchlik bor. Yo'mi yo'mi? Tinchlik yo'q. Turasizmi? Biz istoriya qo'yayotgandik. Tohirjon. Nimadir deb qo'y. Hozir birovlar ish bilan juda bir band. Mani eng yaqin ukam, men eng qadrlaydigan operator janoblaridan biri. Antenna bittasi turibdi-da. Islomjon. Juda ham o'z ishini ustasi. Islomjon nimadir deb qo'ying. Assalomu alaykum. Marjonim, Mirzaliman ishlari. Ana. Qaniga chiroyli kadr taqdim etishni davom etamiz. Men olishni ham jingalak qilib tashladim. Hamma sizlarni yaxshi ko'rib ko'radigan kinolarni bizani efirlarni ayna shu janob olinglar va Naryodagi bitta janob olinglar olinglar. Nima qilib bo'lmaydi?